2000 metr balandlikdamiz. Hozir biz dengiz sathidan taxminan 2000 metr balandlikdamiz. Yonimizda qorlar, bu Chimyon tog'ining o'sha Oqsoy daryosini hosil qiladigan qorlar hisoblanadi. Mana shu qor erib, bu yerda hozir qor holatida turibdi. Sal pastroqda o'sha soy holatidagi ko'rish mumkin. Ya'ni suv erib soyga aylanadi. Oqsoy. Manzara juda ham chiroyli. Bulutlarni shundoqqina yonidamiz. Toza havo. Eng muhimi. Va chiroyli manzara. Kayfiyatni juda ham yaxshi qiladi.